Bitiruvchilar, xabaringiz bormi? Faqat bir kun, 26 aprel sanasida Toshkent shahrida Turkiyaning top 4 ta universitetlaridan o'sha kunning o'zida qabul xatini olishingiz mumkin. Qiziqdingizmi? Unda eshiting. Herkese merhaba. Ben Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Ofisi'nden Leyla. 26 Nisan Taşkent'te düzenlenecek üniversite buluşmasında sizlerle bir araya geleceğiz. Özbekistan'daki resmi partnerimiz Lumiko grubun düzenlediği bu etkinlikte üniversitemizle ilgili bütün sorularınızı cevaplayacağız ve koşulları sağladığınız sürece aynı gün bizden kabul mektubunuzu alabileceksiniz. Siz değerli öğrencileri ve ailenizi bu etkinlikte görmekten mutluluk duyarız. Görüşmek üzere. Eshitdingiz a? Ortiqcha vositachilar va oylab kutishlar yo'q. Bevosita maxsus universitetlarning rasmiy tanituv kunida siz yuzma-yuz gaplashib, bir kunda talaba bo'lishingiz mumkin. Sizni 26 aprel kuni Toshkent shahrining UEnter binosida o'tkaziladigan uchrashuvga taklif etamiz. Pastdagi tugmani bosib, hoziroq o'z joyingizni band qiling.